Yo, hamaga assalomu alaykum do'stlarim, sizlar bilan Azik va sizlarni navbatdagi Open Case videomda ko'rib turganimdan xursandman. Ancha bo'ldi Open Case video qilmaganim. Endi Xudo xolasa yangi ofisga ko'chib oldik. Mana orqa fonlar boshqa, kamera sifat hammasi mushni. Xudo xolasa endi astoydan ijodga qaytdik. 5-aprel kuni yangi X kostyum qo'shildi. Shuni birgalikda hozir 16863-ga tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Omadimiz sinab ko'ramiz. Sizlarga bomba yangiligim bor. Hozirda Telegram kanalimda Kotlab'da konkurs ketyapti. Not Shaha bilan birgalikda konkurs boshlaganmiz. 50 ta Royal Pass, 300 dollarlik akkaunt va 8100 yutib olishlaring mumkin. Ekranga chiqarib qo'yaman. Telegram kanalimda opisaniyadan va kommentariyadan topsalaring bo'ladi. Shartlar juda ham oddiy. Shu Telegram kanalda 3 ta 4 ta kanallarga obuna bo'lasiz va qatnashish knopkasini bosib qo'yasiz. O'z ekranga ham chiqarib qo'yaman qanaqa qilib qatnashishni. Juda ham oddiy. Yutib olishingiz mumkin. 50 ta Royal Pass, 300 dollarlik akkaunt va 8100 yutib. Bu videoga ham like bosinglar, obuna bo'lmaganingiz uchun obuna olib qo'yinglar. Keyin shu YouTube'dagi videoni ham maksimal o'rtoqlaringizga tarqatib yuboringlar. U o'rtog'ingiz ham yutib olishi mumkin. Siz ham yutib olishlaringiz mumkin, chunki juda ham ko'p narsa qo'yilgan. 50 ta Royal Pass, bitta 300 dollarlik akkaunt va 8100 yutib. Xo'p, do'stlar, kimga shunaqa Open Case'lar qilish uchun ishonchli, tezkor va hamyonbop YouTube kerak bo'lsa, akalar, o'zimda YouTube servisimda taklif qilaman. Sizlarga ekranga chiqarib qo'yaman. Azik tizikcha YouTube, ikkita K, Azikda 3 ta 4 ta bas, fake'lardan, mashkalardan ehtiyot bo'linglar. Juda ham ko'p ekitgan, shuning uchun ekranga chiqarib qo'yaman. Qanaqa qilib Telegramdan poyis qilishdi? Ham opisaniyaga ham ssilkasini qoldiraman, ham kommentariyaga ham zaklib chiqib qo'yaman. Haqiqiy Azik uchun original ssilkalarni ehtiyot bo'linglar do'stlar. Mashkalar, mashiniklar juda ham ko'p ekitgan, shuning uchun videoni pauza qilib Telegram kanalimga bitta obuna bo'lsalaring, shu original Telegram kanalimga, Xudo xolasa hech qachon aldanmaysizlar. Do'stlar, 3 ta adminim ishlayapti. Stress, tars yuzinglarni tushirib beradi. Shunaqa yuzinglarni tushirib, open case'lar qilinglar do'stlar. Eng omadli yuzi ham Azik yuzi do'stlar. Xo'p, bo'lmasam biz open case'imizni boshladik. 16800 yuzimiz bor. Hozir mana X kostyumga qo'shilib kiramiz. Nomi nima ekan bu X kostyumning? Bugun qo'shildi. Videosini ko'ramiz birgalikda. Qani ketdik, go. Agar video baland bo'lsa uzr do'stlar. Bu o'zi shunaqa ekan. Kursa palelarni. Ya'ni ammo yapdi. Olqishlar. Yapıyor dostlar. Xo'p, tushunishim bo'yicha 3 xil set bor. Bittasi obshiy, mana narsasi obshiy, o'zbekta ko'ramiz, mukofotlar mana. Kirib turib tanishsa bo'ladi. Albatta mana shunday narsa ekan, mana. Mana tanishib chiqamiz. Mukofotlarga kirsak, mana 3 xil set bor, 10 ta ko'ryapsizlar. Birinchisi obshiy, hammasi bor albatta. Tushish shanslari kamroq, unda mana 0.500% tushish. Juda ham ko'p, albatta mana ko'rasiz, ekskursion ham kuchaytirilgan amir, mana qaranglar, vau, olovda qaranglar, olovda qaranglar. Kilchatni ko'raylik. Va kilchat. Voy. Kiyimlar mifik emotsiyalar bor, mana mifik kiyimlar, bir nimalar. Xullas, bunda mifik tushishi ko'proq, foizi ko'ryapsizlar, foizi ko'proq. Bunda amir tushishi foizi ko'proq. No, lekin bizga ikkalasi ham qiziq. Amirni ham tushirishga harakat qilishimiz kerak, plus X kostyum ham tushirishga. Shuning uchun biz faqat shunisini tushiramiz. Bunda X kostyum ham, amir ham tushib qolish ehtimoli bor. Hozir bir kerakda bo'lsam, sekin boshlaymiz. Qani, bismillah deb turib, taktikalar bilan harakatlarga qarshi Victor taktika hammani aqib ko'ramiz. 300 elantirsa, garantirini ham tushar ekan. Xo'p, qani ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Birinchisini shu 60 10 100 dan boshlaymiz. Qani, shuni bittasi. Karobkalar ham yangilanibdi, troplar ham. Nega gap? Ikkita sirmi? Xo'p, qani ketdik. Bismillahir rohmanir rohim deb bo'lsam 10 talik boshlaymiz, qani ketdik. Xo'p. Shu bizning qo'limiz bas, shu mashhur takaz Levin, xo'p, pandalarning qo'li bas, Azikning qo'li, qani ketdik, go. Ну нахер. Отец. Bismillahir rohmanir rohim. Ish qilaman o'zi. Animatsiyasi uzun bo'lmasa bo'ldi, qani. Ayo, sanasi chiqib tashlasa kerak. Oy, Ignis rugzak, o'sha rugzak tushdi, uni yoqalar chiroyli ekan. Juda ham chiroyli ekan. Oo! Mana ham tushdi mana. Tizzavoy yebicha! Qanot, hukmron qanot. Vat o'zbek tili bo'lganiga mazza qilyapman bor-ku. O'zbek kim ko'nglidan joy ololmaysan senlar. Oldin tarjima qilishga ana o'ylanardi. Qani ketdik, bismillahir rohmanir rohim. Ketdik. Ey, mana bunga bosib yuboraman, adashmi? Yana bir to'tishim kerak bo'ladi, xo'pmi? O, kerak emas menga bu. O, granata. Bo'yam. Kichkina materialchalar va skavrotka ham tushdi, yaxshi bo'ladi. Mana bu kerak bizga. Adashib bu qizga bosib yuboraman. Bizga nash kerak, obshiz kerak. Xo'p, qani ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Keyingi 10 talik. Salom do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turasiz, davayt. Omad, omad, bidoq turasiz kommentariyaga.
Hop, kayfiyat zor, a'lo daraja kayfiyatim nimagadir. O ikkisiga nima tez bo'lib ketdim, tez bo'lib ketib qoldi. Tap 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 chiqib ketdi. Mukofotlarda qancha ekan? Nechta ekan? Unaqta savol yo'q. Abmenda qarang. Mukofotlarni almashtirish qancha ekan? Ayir boshlash. Ikkisini olish uchun 10 ming ta kerak ekan, voy. Mana ikkisini kerak, mana AMR kerak, mana qaranglar, voy. 580 dollar olar ekanmiz. 70 ta bo'pti. AMR da olamiz, ham ketdi, go. Bu ikkisini ham qisqa bari bizga ketdi. Qani ketdi 10 ta, keyin 10 ta. Go bo'lmasa. Noka. Tampay berib yubor. Da, ikkisini 10 tadan berib yubor. Voy. O'zi 68 ta bo'ldi. Ani, hozir ko'ramiz. Davay tushiber. Bundan keyin Viktor Sirla qilamiz agar tushmasa. Oo, emotsiya tushdi, mefitsik emotsiyadan. Bo'ladi endi, aliga qarsa bo'ladi endi. Bo'pti, yana bitta ochilik, nima bo'lsa bo'ldi, do'stlar, nima deysizlar? Bo'pti, animatsiyasiz qani, biz o'tkazamiz. Valla, Viktor Sirla do'stlar, manimcha Viktor Sirla, chunki o'tmayapti. O'zi Viktorda turib ekan. Kiyimlarga chamiz, har doim deb bilasizlar, qo'lga depa beramiz. Va mo'ylov taqamiz tog'iga, bilasizlar. Ikkita to'zani mo'ylovini. Shunda bitta tushib qolsa, qaranglar, Viktor Sirla turib qarab turgan. Viktor Silva'nı hazır ispatlayalım dostlar. Viktor Silva mı yok ki Silva basma hazır. Bir gelikte kremiz karar duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi 10 tanelikte basalımız. Bir gelikte. Hani gittik. Viktor Silva. Davay Viktor John. Viktor Silva. Davay. Vay. Bu yüzü 40 tadan verdi mi? Ya 10 tadan verdi. Oje 300 yedi. Oje. Oje hazır mısın? Hemen alalımız mı oje? Ay. Adaşıp ettim. Hozircha xullas aylantirar ekanmiz ozgina yana. Qani ketdi go. Go bo'lmasa. O'zi garantga ham yaxshi kelib qoldik. 300 ga yaqinlashib qoldik garantga. Keyingi 10 ta lekin Viktor Sila. Davay. Viktor Jon, davay. Ah, afsus. Taksiga qilamiz xullas, do'stlar, 10 ta lekka bosamiz. Bekor qilamiz. 200 ga bosamiz. Bekor qilamiz va yana 10 ta ga bosamiz. Bir petlar ultra o'rgatgan taktika qani ko'ramiz. Shuni ultra o'rgatganman deb. Ko'ramiz. Xo'sh, qani. Bitta ber, ayo. Bitta bersin, nazar qilaylik do'stlar. Nima deysizlar? Animatsiyasini o'tkazib yuborish qanaqa ekan? Mana, bitta animatsiyasini o'tkazib qaning. Gurs. Ay, 8x berdimi? Voy. Deb o'tirib tayyorlab keyin olamiz-a. O'zi 220 ta bo'ldi garant. Undan keyin xudo xolosa garant. Ochamiz, tushiramiz xudo xolosa. Yaxshi niyat, hozir qo'llab-quvvatlab turishlarsa kommentariyada. Voy, bitta material, yaxshi, yomon emas. Bo'pti, xo'p, bitta undan ochib ko'ramizmi? Bitta AMR ochib ko'ramiz, nima deysizlar qani? AMR tushish haligi kattarog'i, ehtimol. No, lekin shundoq ham hozir menimcha admin qilib olamiz AMR'da qani ko'ramiz. Xo'p, qani. Shu bersin, bitta AMR. Shpoq. Nuka, hani ket. Davay. Tushib berasan endi, davay. Tushib berasan endi. Voy, 8x'lar nima qilamanman, ey. Ayir boshlashga o'zi yetib qopdimi? AMR'da o'zi olar ekan, o'zi AMR'da. Sotib tushirishga harakat qilamiz, keyin 1000 taga X kostyumiga tushirishga harakat qilamiz. Tushirishga harakat qilamiz shundoq AMR'ni qani. Mana bilang, hozir bari garantam keladi. Tushirishga harakat qilamiz do'stlar, mana bilang. Davay. Ham X kostyum tushirib, ham AMR tushirsak vaqtimiz plus bo'ladi bizga. Oo, emotsiyasini berdi Mefitski. Yana 10 talikda. Oh, garan. Modir tushdi, qaranglar. Xudo xolos tushadi. Ну, menimcha Mefik tushsa kerak, modir. Mefitski tam. Aytdim-u, Mefitski yana tushdi. Oh, yana sumkasini berdi, yana 10 talik qo'shildi. Tiq bo'laylik-chi. Men garan. 0 bo'lmadi, yoki 0 bo'lmadimi? Yo, shu 300 deb turaveradi meni, qotib turaveradi. Ana yerda ber. Davarot. Ay. Qanaqa qilib ketaman, garan. A, bu. Garantda tushdim hozir X kostyum. Ya o'zi 100% X kostyum beraymi-da yo? Men bilmayapman, do'stlar. Hozir ham X kostyumda olamiz, ham hozir AMR sotib olamiz. Ya, ey Viktor Sila, do'stlar. Mana sizlarga Viktor Sila, Viktor Jon, gapdi, Viktor Sila. Ma'lumotlarim oboraylik endi ramkalarini. Hatta AMR olamiz hozir. Gap yo'q, bitta dikta quyondirib ketamiz o'shunda. Hattan 900 ta o'kib ketdim, oldik mana o'zi mavjud. AMR'da olamiz biz, qani ketdik, go! Viktor Sila! Yeah boy, Viktor Sila! Pırs! Wow, turşu
Shunday. Yana 7100 yuzimiz bor ekan. Menga uncha yoqqani yo'q bo'lsa to'g'risi, mana shu yoqqani yo'q mana. Tinchgina o'sha o'zimda mumiyomda o'ynayman. Hozir biz maksimal o'yinga tushirishga harakat qilishimiz kerak. Bundoq qilamiz. Bundoq qaysinda ko'proq material tushar ekan. Mana bunda 67% ekan material tushishi. Bunda ham 67% ekan. Bunda material tushishi 3% ekan. Qani? Bunda 63 ekan. Hamda yana amir tushsak, shunday qilamiz. Let's go. İşletemiz Hüseyin'i, ben kurtaramam ama öyle. Kill chat geçer, çok abarelik. Modu yaptım da, kuşa trendi yaptım mı? Geliyemez. Aşkına çıkaralım, maddelen. Gittiğim dostlar, go mu? Ama öyle kuşa tıramız, kill chat geçer. Maddelen. Gittik, go. Bizga hozir amir tusa material beradi, 70 material kerak. Chunki o'ta material juda yaxshi zo'r. Keyingi o'ntalik, qani ketdik, go. Victor Silva. Keyingi o'ntalik, go. Go. Ayo, ayo, ayo. Taktika, ha, xuddi shuna taktika qilgan ekanlar. 10 talikka bosamiz, bekor qilamiz. 1 ga bosamiz, 600 ga. Shunday qilamiz. Naq qilib amirga. Qani ketdik, go. Ya, amir kerak bizga, amir. Ketdik, go bo'lmasa. Keyingi 10 talik. İngon talik. Joyimiz ham 14 15 metr kesibdi. Ana ketdik go. Voy! Lash taktik ishlar ekan do'stlar, bilib olaringlar taktika kirib. Shundoq qilamiz, bekor qilamiz, bunga kiramiz. 5000 yusimiz bor ekan, shundoq qilamiz. Noq turib noq qilamiz. Stop. Ana ketdik go. Yana bittani berib olganlarmi? Zaten onu tutalamız aslında. Yani 10 tane daha çekelim. İyi, opsiyon daha çoğaldı mı? Ya Amer'de açtım falan. Hatta Amer'de kettim, şu üçüncü kettim. Minis. Yeah. Omad gelişini. Bunu o kadar ile. Amer'de otkızmazsan o organımda. Min bir vardı. Tızavoy yemeyeceğim. Yeah, hozir yana X kas. Uni qaranglar. Yeah, 1001 X kasim chiqqaniga. Endi hozir men nechta hali ola olaman hozir do'stlar? Qana xil almashtirish, ayir boshlash. Do'stlar, xullas, Sardorchi bilan gaplashdim. Podarka qilsa bo'lar ekan. Keta sotsa bo'lar ekan, sotib olaman buni. Hozir menga tushuna ko'tarmayman, menga kerak emas. Xo'p, hozir shunda hadya qilamiz bir kishiga. 1000 tangaga hadya qilsa bo'ladi kimgadir. Sotaman, Telegram kanalimga e'lon berib sotib olaman buni. Hadya qilish qilib. Kimgadir 70 kishi sotirishga. Hozir yana 70 dan yana 400 tanga yig'alsak, ikkita sotalsam bo'ladi. Shuning uchun hozir qolgan 100 ga aylantirib ko'ramiz. Tanga yig'ishga tushib ko'ramiz, tanga yig'ishga harakat qilamiz. Qani ketdik, o'sha haligina taktika qilamiz. 600. 1x bosib turib. Xo'sh. Davay. Ketdi. Omadimiz kelib qolib 2000 churvat ana qilsammi? Ikkita sotaman, ikkita hadya qilaman, sotsa bo'ladi shunda. 10x qilib berib tursan, voy. Yana 10ta. Mana ketdi, go. Birorta kattaroq. Ammo erma yoki X kasiyimni chiqib olsam, yana ko'proq beraman. Voy, emotsiya berdi. Bular nechtadan berar ekanlar? Oxirgi yuzinglar. Yana 4ta aylantirib yuborganman. Undan keyin 4ta. Lakin sakani. Hadi yapalım. Bir yüz altmış verirken halos. Bir yüz altmış. Bana böyle yaptı. Bana böyle yaptı dostlar. Bana böyle yaptı. İkide X kasyon. Buldum ben. İkide X kasyon satan hemen buldum. İkide hadi yapalım hemen. Minden buldu. O zaman gerek yok. Kingi alantaş gerek yok. Çünkü barbar düşmedi. 2 metre yüzüğü kapı halos. 2 metre yüzüğü yana bort erpanı kutar oramız. Stream kıyam yapkınım. Wow dostlar, vashe bomba bo'ldi. Vashe bomba nima bo'ldi dostlar? Bomba chasiga tushirib berdi. Mana deysizlar. Juda ham bir omadli keldi. Voy. Birorta avtomatni ko'taramizmi dostlar birgalikda qani? Laboratoriya avtomatini ko'tarib qani birorta. Ochilgan avtomatni ko'taramizmi? Hop, menga ikkita kerak ekan. Hop, to'rtta qoladi endi. Kelchakka yetib bormas ekan. Afsuski, yana yetib bormas ekan materialimiz. Material tushgan bo'lsa bo'ladi material. Katta material beradi, endi bermaydi material. Unda bermaydi material, qisqasini. Material bermedi boshlanadi. Hamcha hozircha yetadi, hamcha. Hozircha yetadi. Voy. Ko'rdilaring, ikkita o'zimga X kostyum tushirdim, AMR tushirdim. 3ta X kostyum deylik. 3ta X kostyum pashdi, chunki 16100 yim bor edi, hozir mana 14100 ga. Obshi 3ta X kostyum tushirdim, AMR tushirdim. Shu 3ta X kostyumdan ikkitasini sotib olaman, Telegram kanalimga qo'yib, AMR vashi zo'r ekan-mi, o'xshatganmi?
Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, joningizga sog' bo'lsin. Kattadan katta rahmat. Kommentariya yozib qoldiringiz. Oxirigacha ko'rdim azizlar kadr. Juda ham omadli opening kes bo'ldi. Juda omadli opening kes bo'ldi. Kimga shunaqa omadli yuzlar kerak bo'lsa, do'stlar, aziz kuysiz, bemalol yozishlaringiz mumkin. Ekranga chiqarib qo'yaman. Qanaqa qilib Telegramdan poyisk qilishdi. Opisaniyada ham kommentariya ham ssilkalar bo'ladi. Adashmanglar iltimos. 2ta k, aziz kuysizda 2ta k, 3ta 4ta k bas bo'lsa, iltimos adashmanglar. Keyin videoni boshida aytganimdek konkurs ketyapti Telegram kanalimda ham chiqarib qo'yaman. Konkursga qanday qilib qatnashdim ham chiqarib qo'yaman. 50 ta royal pass yutishlaring mumkin. 300 dollarlik akkaunt yutishlaring mumkin va 8100 yutib olishlaring mumkin. Shuning uchun Telegram kanaliga tezda o'tib obuna bo'lib qatnashinglar, g'olib bo'linglar do'stlar. Sizlar bilan aziz bo'ling. Keyingi opening kes videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'linglar. Davayt.